السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. माँ बाप बाज दफा तो ota-onalar ba'zida bolalarga biron bir ishlarga qattiq tanbih qilishadi va judayam qattiq qo'llikni ko'rsatadilar. Ayrim kishilar o'z bolalarining xatolaridan shu darajada ko'z yumib oladilarki, bola yaxshi va yomon o'rtasidagi farqni ham bilolmay qoladi. Bu ikkala narsa bolalarning tarbiyasiga yomon ta'sir o'tkazadi. Haddan oshgan qattiq qo'llik va sababsiz, dalilsiz bolalarga qayta tanbih berish ularni sarkashlikka olib boradi. So'ngra bir umr o'tgach, ular ma'qul gapni ham e'tiborga olmaydilar. Shuningdek, bolalarning har bir ishlarida noto'g'ri yonlarini olishlik ham ularning tarbiyasiga yomon ta'sir o'tkazadi. Ayniqsa yoshlikdan o'spirinlikka o'tadigan bolalarga ota-onalarning, ayniqsa otalarning shunday muomalalari ularni buzadi. Demak, shu yoshda bolalarni tushuntirish uchun dalil bilan gaplashish kerak. Chunki bu davrda ayniqsa bolalarga faqat cheklangan muhit ta'sirigina bo'lmay, butun mamlakat, qolaversa butun dunyo atrof muhiti ta'sir o'tkazmoqda. Shu ahvolda otalar bolalar tarbiyasiga ko'proq e'tibor berib, shu narsalarga e'tibor berish kerakki, qayerda qattiq qo'llik ko'rsatish kerak, qayerda yumshoqlik ko'rsatish kerak, qanday tushuntirish kerak. Bu otalar burchidir. Buni onalarga qoldirmanglar. Hazrat Masih Maud alayhissalom qanday tarbiya qilar edilar? Hazrat Muslih Maud radhiyallohu ta'ala anhu bu to'g'risida bir voqeani aytib bermoqda. U radhiyallohu anhu qaysi narsalar halol va qaysilari tayyib ekanligini tafsir qila turib deydilar, buni esda tutish kerakki, Alloh taolo xilma-xil jonivorlarni har qanday ishlar uchun paydo qilgan. Ayrimlari esa
go'zallik uchun. Sababi u ko'rganda chiroyli ko'rinadi. Ayrimlari ovoz uchun, chunki uning ovozi juda ham shirin. Ayrimlari yeyish uchun, negaki uning go'shti juda yaxshi. Ayrimlari dori uchun, sababi uning go'shtidan biron bir kasallikdan shifo beruvchi kuch bor. Jonivorlarni faqat halol deb yemaslik kerak. Chunki bir jonivorning go'shti sog'liq uchun zararli bo'lmasligi ham mumkin. Ammo u ekinlar va insonlarda kasallik paydo qiluvchi kurtlarni yeydigan bo'lishi mumkin. Shuning uchun ayrim qushlar halol bo'lishiga qaramay ularni o'ldirish hukumatlar tomonidan taqiqlanadi. Pokistonda ham taqiqlangan bo'ladi. Sababi ular ekinlardagi kurtlarni yeyotgan bo'ladilar. Kurtlarni yeydigan qushlar go'shti halol va tayyib bo'lishiga qaramay insonlarning umumiy foydasi nuqtai nazaridan tayyib bo'lmaydi. Shubhasiz halol va tayyibdir. Ammo baribir buni qarash kerakki, ko'proq foyda nimada? O'z foydasi uchun odamlar foydasini yo'q qilish kerak yoki odamlar foydasini o'z foydasidan ustun qo'yish kerak bo'ladi. Chunki ularni yeyish natijasida odamlar ayrim boshqa foydalardan mahrum qoladilar. Hazrat Muslih Maud roziyallohu anhu deydilar: "Menga yoshligimdan bu saboq o'rgatilgan edi. Men yoshligimda bir to'ti qushni ovlab olib keldim. Hazrat Masih Maud alayhissalatu vassalam uni ko'rib turib, Mahmud, buning go'shti harom emas, biroq Alloh taolo har bir jonivorni faqat yeyish uchungina yaratgan yo'q. Ba'zi chiroyli jonivorlar faqat ko'rish uchundir, toki ularni ko'zlar rohat topsin. Ba'zi jonivorlarga shirin ovoz bergan, toki ularni eshitib quloqlar lazzatlansin. Demak, Alloh taolo insonning har bir sezimi uchun ne'matlarni yaratgan. Ularning barchasini tortib tilgagina berib qo'ymaslik kerak. Ya'ni o'z tilining mazzasi uchun har bir jonivorni o'ldirib yeyish shart emas. Boshqa foydalarni ham ko'rish kerak. Faqat o'z ovqatining mazzasini olmaslik kerak. So'ngra u alayhissalom dedilar: "Qarang, bu to'ti qush qancha ham chiroyli jonivor. Daraxtga o'tirganda ko'rganlarga naqadar chiroyli ko'rinsa kerak." Demak, tarbiyaning shu go'zal uslub nafaqat qalbga ta'sir o'tkazadigandir, balkim Alloh taolaning halol va tayyibni yenglar, biroq unda ham ehtiyot bo'lishi kerak degan farmonini ham eslatuvchidir. Alloh taolo halolga ham tayyibga ham buyurgan. Ammo tayyibning ta'rif ayrim joylarda o'zgarib ketadi. Demak, boshqa joylarda foyda yetkazadigan yoki boshqa foydali ishlarda ishlatiladigan jonivor yoki qushlar halol bo'lishiga qaramay tayyib bo'lmaydi. Chunki ularning go'shtiga qaraganda ularning boshqa foydalari ko'p. Hazrat Muslih Maud roziyallohu taala anhu bayon qilib bergan ayrim boshqa voqealarni ham taqdim etaman. Hazrat Masih Maud alayhissalom dunyodan bid'atlarni uzoqlashtirib, islomning go'zal ta'limini ko'rsatgani kelgan edilar. Demak, agarda ul zot alayhissalomning missiyasi shu bo'lsa, unda u alayhissalomning vujudidan bid'at tarqalishi yoki u alayhissalom bid'at tarqatuvchi bo'lish ehtimoli qanday bo'lishi mumkin? Nauzubillah min zalik. Alloh taolo bundan kechirib qo'ysin. Hazrat Muslih Maud roziyallohu anhu bir voqeani aytib beradilar.
Hazrat Masihi Maud alayhissalatu vassalam o'zlari rasmga tushgandilar. Biroq u alayhissalomning fotosi bor karta u alayhissalom huzuriga taqdim etilganda u alayhissalom marhamat qildilarki, bunga ruxsat berilmaydi va jamoatga hech kim buni sotib olmasin deb ko'rsatma berib qo'ydilar. Natijatan bundan keyin shunday qilishga hech kim jasorat qilmadi. Biroq shu kunlarda ham ayrim joylarda Twitter, WhatsApp'da men ko'rdim, odamlar qayerdandir bu kartalarni chiqarib taratishga harakat qilmoqdalar. Bu eski kartalar bo'lib, ayrimlar ularni o'z kattalaridan yoki ayrimlar ularni eski kitoblar magazinidan sotib olganlar. Qisqasi, bu yo'l noto'g'ridir. Buni to'xtatish kerak. Hazrat Masihi Maud alayhissalom uzoq joylarda yashaydiganlar, ayniqsa basharashunos yevropaliklar u alayhissalomning rasmini ko'rib turib haqiqatni axtarsinlar deb suratga tushgan edilar. Biroq u alayhissalom odamlar rasmini kartaga chop etib tijorat vositasi qilganga harakat qilmoqda yoki qilib oladilar va bundan bidat tarqala boshlanmasin yoki bidat vositasiga aylanmasin deb sezganida uni qattiq qo'llik bilan to'xtatib qo'ydi va ayrim joylarda dedilarki, bularni zoya qildirib qo'yinglar. Demak, rasmlar tijorati bilan shug'ullanadiganlar suratlarni tijorat vositasi qilib olganlar. Ular unga cheksiz narxlarni oladilar. Ular shunga e'tibor berishlari kerak. Yana shundaylar ham borki, ular Hazrat Masihi Maud alayhissalom rasmini bo'yab qo'yadilar. Holanki Hazrat Masihi Maud alayhissalomning rangli rasmi yo'q. Bu narsa umuman noto'g'ridir. Bundan ehtiyot qilish kerak. Shuningdek, xalifa rasmlari bor. Ularni noto'g'ri qo'llanishdan saqlanish kerak. Bir marta shurada, ya'ni kengashda sinema va baysukup to'g'risida bahs bo'lgan. Hazrat Muslihi Maud radhiyallohu anhu oldida shu masala kelganda u radhiyallohu anhu dedilarki, sinema, baysukup yoki fonograflar zotan yomondir deb aytish noto'g'ridir. Fonografni Hazrat Masihi Maud alayhissalom o'zlari ham eshitganlar. Aks holda u alayhissalom o'zi bir she'rni yozib o'qitdi. Keyin bu yerdagi hindularni chaqirib ularga u she'rni eshittirgan. U she'rning bir bayti shunday ekan: fonografdan ovoz kelmoqda. Alloh taolani qalbdan izlanglar. Kulgi tomosha orqali emas. Demak, kino teatr zotan yomon emas. Odamlar u yerga borish gunohmi deb savol berishadi. Bu zotan yomon emas. Aks holda uning bu davrdagi shakllari axloq buzuvchidir. Agarda biron bir kino butunlay tablig'iy va ta'limiy bo'lsa va unda hech qanday o'yin darama bo'lmasa joizdir. Hazrat Muslihi Maud radhiyallohu anhu deydilar, darama o'yin kulgi tabliq, ya'ni da'vatga tegishli bo'lsa ham joiz emas. Demak, bu narsa MTA ko'rsatuvlarida yoki Islom ovozi nomli boshlangan radio programmalarida ozgina muzika bo'lsa hech qanday ziyon emas deb aytadigan kishilarga aydinlashsin. Ana shu narsalar va bidatlarni bekor qilish uchun Hazrat Masihi Maud alayhissalom kelgan edilar. Biz o'z o'y fikrlarimizni Hazrat Masihi Maud alayhissalom maqsad muddaosi tomon egdirish kerak. Yangi kashfiyotdan foydalanish harom yoki
bidat emas. Ammo ulardan noto'g'ri foydalanish bidat bo'lib ketadi. Ayrim kishilar bu maslahat ham beradilarki, agarda tablig'iy va tarbiyatiy dasturlar daromad turida tayyorlansa, uning ta'siri bo'ladi. Bular esda tutsinki, agarda sizlar bir noto'g'ri narsaga kirsangizlar yoki biron bir noto'g'ri narsa o'z dasturlaringizga kirgizsangizlar, bir oz vaqt o'tgach yuzlab bidatlar o'z-o'zidan kirib ketadi. G'ayri ahmadiylar nazdida muzika bilan Qur'on o'qish ham shoyat joiz bo'lsa kerak. Ammo bir ahmadiy bidatlarga qarshi jihad qilishi kerak. Shuning uchun biz shu narsalardan saqlanishimiz va saqlanishimiz uchun juda harakat qilishimiz kerak. Bir g'ayri ahmadiy kishi bir gazetada mazmun yozgan. U bir latifa bo'lib, bir mullaning johilligini ham bildiradi. Biroq bundan shu narsalarni to'g'ri deb tushunadigan o'y fikrlar ham zohir bo'ladi. Mazmunni yozadigan kishi bir joyda arab ayol ashulachi muzika bilan arabcha ashula aytayotgan edi. Mullani ham u yerga olib bordilar. U juda ham lazzatlanib eshitib turgandilar. U kishi mulladan nega arabchadan shu qadar lazzatlanmoqdasiz deb so'radi. Bu bilan birgalikda mulla subhanalloh, mashalloh va Allohu akbar ham aytib turgandi. U nega shu qadar mast bo'layapsiz deb so'radi. Mulla qaramayapsizmi? Qancha ham chiroyli ovozda Qur'onni o'qimoqda deb aytdi. Shu ashula arabcha bo'lganligi uchun uni Qur'on deb aytib qo'ydi. Demak, bidatlar taralganda o'y fikrlar ham shunday o'zgarib ketadi. Shifokorlarni zikr qilib, bir joyda Hazrat Muslih Maud roziyallohu anhu deydilar, shifokorlar o'z kasalini davolaganda faqat biz davolay olamiz. Boshqasiga ko'rinishning keragi yo'q. Ayniqsa Hindistonda hech kimdan maslahat olmasning keragi yo'q deb o'ylaydilar. Bu narsani yanada oydinlashtirib shunday deydilar. Hindistonlik shifokorlar orasida 99% shifokorlar boshqadan maslahat olishni o'ziga hurmatsizlik deb tushunishadi. Hazrat Muslih Maud roziyallohu anhu deydilar, shubhasiz u roziyallohu anhuni davolaydigan shifokor Hashmatullah janoblari tajriba bo'yicha qolgan barcha yordamchi jarrohlardan yaxshiroqdirlar. Ammo bundan unga hech kimdan maslahat olishning keragi yo'q degan ma'ni chiqmaydi. Hazrat Muslih Maud deydilar, Hazrat Masih Maud alayhissalomning usuli ham shu edi. Men o'zim ham 1918-yilda og'rib qolganimda shifokorlar va tabiblarni to'plab oldim. Shifokorlar dorisini ham va tabiblar dorisini ham ichardim. Alloh taolo qaysisidan foyda berishini qayerdan bilamiz? Agar biron bir shifokor o'zini Xudo deb tushunsa, tushunaversin. Biz uni faqat insongina deb tushunamiz. Shuningdek, shu kunlarda ham doktorlar nega boshqasidan davolandingiz deb xafa bo'lib ketadilar. Bu noto'g'ridir. Gohida o'simliklar bilan davolaydiganlar, ular xos tabib ham bo'lmaydilar. Biroq ularda ba'zi reseptlar mavjud bo'lib, ular davolaydilar va juda yaxshi davolaydilar. Ayrim hollarda doktorlar ham muvaffaqiyatsizlikka uchraganda ularning ilojlari foyda ko'rsatadi. Hazrat Muslih Maud deydilar, janob Sayyid Ahmad Nur Qobilining burni ustida yara bo'lib ko'p davolandi. Lahordagi Miu shifoxonaga ham bordi. Rentgenga tushib ham davolandi, ammo yara yanada yomonlashib boraverdi. Nihoyatda u Peshovarga borib bir sartaroshdan davolandi. U faqat 3 kun davoladi va yara tuzalib qoldi.
u roziyallohu anhu deydilar, shunday kasblarni bilguvchi usta va mohirlar borki, agar u kasblarni saqlab tursak, ulardan yangi kasblar paydo bo'ladi. Bularni saqlashning ma'nosi shuki, bunda tadqiqot qildirilsin. Bu reseptlarni davom ettirib turinglar deb bunga ular e'tiborlarini qaratish kerak. Uchinchi, dunyoda bularni biladiganlar ularni saqlamaydilar. Shuning uchun ular rivojlanmayapti. Agarda odamlar bu narsaga e'tibor bersalar, ulardan yana boshqa san'atlar paydo bo'ladi. U roziyallohu anhu deydilar, xuddi shunday suyaklarni tuzatishlikdir. Pahlavon va sartaroshlar uni biladilar. Bu orqali eski dardlar va egri suyaklar o'nglanadi. Ba'zilar bu ishda judayam mahir bo'ladilar. Ayrimlari soxta mahir bo'lib, yaxshi suyaklarni ham sendirib qo'yadilar. Ammo ba'zilari esa judayam mahir bo'ladilar. Uni o'rganib, taratishiga harakat qilish kerak. U roziyallohu anhu deydilar, eski davrda odamlar bu kasblarni zohir etishda nihoyatda baxillik qilardilar. Hech kim boshqalarga aytib bermasdi. Shuning uchun ular yo'qolib ketdi. Eski kishilarda ko'p narsalar va reseptlar bor edi. Boshqalar bilib olmasan deb ular hech kimga aytmasdilar. Natijada ular yo'qolib ketdi. G'arbliklar shunday qilmasdilar. Aks holda ular o'z san'atini umumiylashtirib qo'yadilar va shu orqali ular pul ham ko'p topib oladilar. Ba'zi dorilarni ham registratsiya qildirib qo'yiladi, ammo biroz vaqt o'tgach umumiylashtirib qo'yiladi. Hazrat Masih Maud alayhissalom bir voqeani aytib beradilar. Bir sartarosh bo'lib, unda bir malham ilmi bor edi. Undan yomonlashib ketgan yaralar ham tuzalib qolardi. Odamlar davolanishi uchun uzoq joylardan unga kelar edilar. Bolasi undan resept so'raganida, buni biladigan ikki kishi dunyoda bo'lmaslik kerak deb javob berardi. Demak, bilim menda qoladi. Bolamga ham aytib bermayman. Nihoyat u qattiq og'rib qolganda bolasi endi aytib qo'ying deb so'randi. Hayot to'g'risida hech kim bilmaydi. U mayli, agar siz men o'limga yaqinman deb tushunsangiz, unda aytib beraman dedi. Ammo yana dedi, ehtimol men yaxshi bo'lib qolayin. Yana aytmay qo'ydi va bir necha soatdan keyin vafot etdi. Bolasi so'rab turgan, ammo san'atdan mahrum qolib, o'z johilligida qolib ketdi. Otasining qaysirligi sababli san'at bolasiga hech foyda ko'rsatmadi. U alayhissalom deydilar, baxillik rivojlanish sababchisi emas, aks holda xorlik va uyat sababchisi bo'ladi. Shuning uchun bilimda baxillik qilmaslik kerak. Uni taratishga harakat qilish kerak. U alayhissalom deydilar, bu narsa ba'zi xonadonlarning halokatiga sababchi bo'lib qoladi. Bilim va san'atlarni o'rgatish zararli emas, balki foydalidir. Bundan ilm rivojlanadi. Men o'lik san'at va fanlarni rivojlantirishni xohlayman. Demak, ayrim joylarda doktorlar takabburlik qilayotgan bo'lib, boshqalarga aziyat yetkazishga bu takabburchilik natijasida sababchi bo'lib qoladilar. Gohida johillik ilmini yo'q qilib qo'yadi. So'ngra dunyoga yetib turgan foydasidan u mahrum bo'lib qoladi. Bu rivojlanmagan va rivojlanib yotgan mamlakatlarda oddiy narsa. U yerda Ahmadiyya jamoati bu jaholatni uzoqlashtirish uchun o'ziga xos e'tibor berishlari kerak. Inson har xil xarakterga ega. Ayrimlari ixlos bo'yicha avjga chiqqan bo'ladilar va ular har narsani ochiq ko'ngillik bilan tan oladilar. Ayrimlari esa shashqaloq bo'ladilar. Ular niyati yomon bo'lmasa ham tezda e'tiroz bildirib qo'yishadi.
yoki tanqidiy uslubda gapiradilar. Shunday kishilarni zikr qilib Hazrat Muslih Maud roziyallohu anhu bir joyda deydilar, Hazrat Masih Maud alayhissalom davrida xuddi shunday ikki xil xarakterga ega bo'lgan kishilar bir joyda to'plangandilar. 1905-yil 4-aprel kuni xavfli zilzila kelgan va Hazrat Masih Maud alayhissalomga zilzilalar to'g'risida ko'p vahiy ilhomlar bo'lgan. Ya'ni zilzilalar ko'proq kelishlik to'g'risida vahiy bo'lgan. Alloh taolaning kalomiga hurmat ko'rsatib Hazrat Masih Maud alayhissalom boqqa tashrif buyurdilar. Ayrim aqlsizlar Hazrat Masih Maud alayhissalom chuma va bobisidan qo'rqib boqqa ketib qoldilar deb aytib qo'yadilar. U davrda chuma kasalligi ham bor edi va zilzilalar ham kelib turgandi. Ya'ni chumadan qo'rqib boqqa ketib qoldilar. Hazrat Muslih Maud roziyallohu anhu deydilar, taajjub lanarli narsa shuki, ayrim ahmadiylar og'zidan ham buni eshitdik. Holbuki Hazrat Masih Maud alayhissalom chuma xavfidan hech qachon o'z uyini tark etmaganlar. U paytda zilzilalar to'g'risida ko'proq vahiy kelib turgandi. Shuning uchun Hazrat Masih Maud alayhissalom biroz muddat bog'da yashashni to'g'ri deb ko'rdilar va boshqa do'stlarga ham u yerda yashashga aytdilar. Shoshilinch bo'lganligi sababli birozgina chodirlar muhayya qilindi va ba'zi kishilar g'ishtlar ustida gilamchalarni solib qulbalarni yasab oldilar. U alayhissalom barchasini o'zlari bilan birga qoldirdilar. Demak, shoshqaloq odamlar gohida tushunmay turib e'tiroz bildirib qo'yadilar. Do'stlar bundan saqlanishlari kerak. Xutba ilhomiya, ya'ni ilhomiy xutba vaqtida Hazrat Masih Maud alayhissalomni qanday ko'rganligi to'g'risida Hazrat Muslih Maud roziyallohu anhu deydilar. Alloh taolo Hazrat Masih Maud alayhissalomga siz hayit xutbasini arabcha o'qing. Sizga Alloh taolo tomonidan ilm ato etiladi deb buyurgan. U alayhissalom bundan oldin hech qachon arabcha nutq qilmaganlar. Hazrat Muslih Maud roziyallohu anhu deydilarki, men yoshim kechkinaligim uchun arabcha tushunmasdim. Ammo esimda borki, u alayhissalom nutqqa kelib, nutq qilganda holatlari juda ham chiroyli va nuroniy edi. Men boshdan oxirigacha nutqini to'liq eshitib o'tirdim. Holbuki men bir so'zni ham tushunmasdim. Masjid Muborak Qodiyanning ahamiyatini zikr etib, Hazrat Muslih Maud roziyallohu anhu bir voqeani bayon qilgan. Buning zikri Al-Fazl gazetasida shunday mavjud. Ayrim do'stlar ilhomiy xutbasi bilan ilova qilingan ishtihordan Masjid Muborak qaysi ekanligi ma'lum bo'lmaydi deb iltimos qildilar. Odamlar bu savolni Hazrat Muslih Maud roziyallohu anhu ga bergandilar. Unda Hazrat Muslih Maud roziyallohu anhu ilhomiy xutbani oldirib, mazkur ishtihorni o'qib, bundan murod Hazrat Masih Maud alayhissalom qurdirgan ana shu masjiddir deb tushuntirdilar. So'ngra quyidagi rivoyatni bayon qildilar. Bir marta Ummul Mo'minin og'rib qoldilar va taxminan 40 kungacha og'rib turdilar. Bir kuni Hazrat Sohib alayhissalatu vassalam shu masjid to'g'risida bir ilhom bordir deb marhamat qildilar. U raziyallohu anhu ilhomni qisqacha aytib berganlar. To'liq ilhom shunday ekan: Muborak va muborakun va kullu amrin mubarakan yujalu fihi. Ya'ni bu masjidda har bir ish barakalidir. U alayhissalom dedilar, bu ilhom shu masjid to'g'risidadir. Ketdik, ana shu masjidga borib dori beraylik. Hazrat onajonga u yerga borib dori beramiz. Masjidga kelib dorini ichirdilar va Ummul Mo'minin 2 soat ichida sog'ayib qoldilar. Doktorlarga ular din xizmatiga haqqini ado qilish kerak va bunga harakat qilish kerak deb nasihat qilib aytdilar. Kasallarga haq va rostlik
juda tezda ta'sir qiladi. Bir doktor Hazrat Masih Maud alayhissalomdan men dinga nima xizmat qila olaman deb so'radi. U alayhissalom siz kasallarga targ'ibot qiling. Kasal kishining ko'ngli yumshoq bo'lganligi uchun bu juda yaxshi fursatdir. Demak, ana shu o'y shu davrdagi doktorlarda ham bo'lishi kerak. Ana shu o'y fikr va amal dunyoni topish bilan birgalikda din xizmatiga ham fursat berib, Alloh taolaning fazl marhamatiga sazovor qiladi. Hijob masalasi shu kunlarda g'arbda juda ham shovqin suron bilan ko'tarilmoqda. Bu masala ayollar huquqi nomi bilan ya terrorizmni yo'q qilish nomi bilan yoki islomga e'tiroz bildirish uchun ko'tariladi. Alloh taolo Qur'oni Karimda hijob qanday bo'lishi kerak, qanday ahvolda bo'lishi kerak deb uning har qanday jihatlarini bayon qilgan. Bunda ayol kishining ziynati to'g'risida illa ma zahara minha deb aytilgan. Hazrat Masih Maud alayhissalomning iqtibosi orqali bunga izoh berayotib, Hazrat Muslih Maud radhiyallohu anhu deydilar, illa ma zahara minhaning ma'nosi shuki, jismning biron bir majburlik natijasida yashira olmaydigan qismi, bu majburlik xoh tuzilish jihatidan bo'lsin, bu yerda tuzilishdan murod zohiriy tuzilish emas, balki jismning tuzilishidir. Masalan, bo'y bu ham bir ziynati bo'lib, uni yashirish mumkin emas. Shuning uchun uni zohir etishidan shariat man etmaydi. Yoki kasallik natijasida jismning biron bir qismini doktorga ko'rsatish kerak bo'lsa, uni ham zohir etsa bo'ladi. Hattoki Hazrat Masih Maud alayhissalom buni ham aytganlar. Agarda doktor biron bir ayolga u chehrasini yopmasan, agarda u yopsa og'rib qoladi va tashqariga chiqib aylanib yursin, bo'lmasa og'rib qoladi deb maslahat bersa, shunda agar u ayol chehrasini yopmay aylanib yursa joizdir. Balki ba'zi fuqaholar nazdida agar homilador ayolga yaxshi ginekolog topilmasa va doktor agar biron bir yaxshi doktordan bolani tug'dirmasa, joni xavf xatardadir deb aytsa, unda shunday ahvolda agar erkak doktordan bolasini tug'dirsa joizdir. Va agarda biron ayol bolasini erkak doktordan tug'dirmasa va o'lib qolsa, Alloh taolo huzurida u xudkushlik qilgan deb gunohkor sanaladi. So'ngra bu majburlik ish bo'yicha ham bo'lishi mumkin. Dehqonchilik qiladigan oilalarning ayollari misolini men oldin keltirganman. Hazrat Muslih Maud oldin misol keltirgan. Agarda ular ishlamasa, erkaklariga yordamlashmasa, tirikchilik qila olmaydilar. Bu barcha narsalar illa ma zahara minha ga kiradi. Islom erkinlik ham bergan va had hududlarni ham qoyim qilgan. Ayrim majburliklar tufayli kamroq me'yordagi parda qilsa bo'ladi. Biroq sababsiz islomiy buyruqlardan voz kechishdan man etgan. Islom erkinlik nomi bilan hayosizlikka ruxsat bermaydi. Hazrat Muslih Maud radhiyallohu anhu Hazrat Masih Maud alayhissalomning dindagi fahm farosatini bayon qilib deydilar, islomiy narsalar fahamga asoslanadi. Ularda chuqur hikmatlar bor bo'lib, ularni tushunmaguncha inson aldanib gumrohlik tomonga ketib qoladi. Bir marta Hazrat Masih Maud alayhissalom majlisda o'tirganlarida, agar inson taqvo bilan ish tutsa, xohlaganida 100 ayol olsa ham bo'ladi deb aytdilar. Bu narsa jamoat gazetalaridan birida chop etildi. Unda Hazrat Masih Maud alayhissalomning e'tiqodi bo'yicha faqat 4 ta ayolning had hududi yo'qdir degan mish-mish boshlandi. Erkaklar faqat 4 ta shart emas, xohlaganicha uylansa bo'ladi deb xursand bo'lgan bo'lsa kerak. Hazrat Mir Nosir Navob sahib tashqarida bo'lib turgan edi. Ana shu
talash tortishni Hazrat Masih Maud alayhissalom xizmatiga yetkazib, bundan siz nima demoqchisiz deb so'radi. Bundan men maqsadim shu ediki, agar bir ayoli vafot etsa yoki biron sababli taloq berib qo'ysa, kishi uning o'rniga boshqa uylansa bo'ladi. Shunday qilib u 100 marta uylansa ham bo'ladi. Bundan Huzur alayhissalom ayrim dinlar taqdim etgan fikrni rad etdilar. Bu gap bir boshqa kontekstda bor edi. Gohida odamlar kontekstini ko'rmay turib qaror chiqdi deb aytib qo'yadi. Hazrat Masih Maud alayhissalom shu nazariyani aytishlaridan maqsad shu ediki, ayrim dinlar kishi bir marta uylangandan keyin ayoli o'lsa ham yoki taloq berib qo'ysa ham umr bo'yi ikkinchi uylana olmaydi degan tushunchani Hazrat Masih Maud alayhissalatu vassalam rad etganlar. Bir marta uylanganda bo'ldi, ayoli o'lsa ham ana shu o'y fikrni rad etdilar. U gapni Huzur alayhissalom shu kontekstda aytgan edilar. Hazrat Muslih Maud roziyallohu anhu deydilar, agarda Hazrat Masih Maud alayhissalomning shu so'zlari izohsiz qolganda edi, biroz vaqt o'tgach odamlar u alayhissalom dini taqvo sharti bilan xohlagancha ayollarga uylansa bo'ladi deb tushunardi. Bu kunlarda odamlar taqvo shartiga e'tibor bermay turib ham ikkitadan, uchtadan ayol olmoqdalar. Holbuki taqvoning sharti lozimdir. Shu to'g'risida Hazrat Muslih Maud deydilar, men esimga keldiki, birinchi xalifa Mavlana Nuriddinning 4 dan oshiq ayolga uylanishi joizdir degan e'tiqodlari bir vaqtgacha bo'lgan. U kunlarda jamoat kichkina bo'lib, bir-biri bilan ko'p uchrashardilar. Qodiyanda ozgina kishilar bor edi. Shunday masalalarda uzundan uzoq bahslar bo'lib turardi. U kunlarda bu masala ham bahs qilindi. Hazrat Xalifatul Masihil avval dedilar, 4 ayol bilangina chiqlanish shariatdan isbotlanmaydi va Abu Davuddan bir rivoyatni ham taqdim etdilar. U rivoyat bo'yicha Hazrat Imom Hasan raziyallohu ta'ala anhu 18 yoki 19 ta nikoh qilganlar. U yerdagi o'tirishda birov Imom Mahdi alayhissalomning aqidasi shu emas deb aytdi. Shunda birinchi xalifa ehtimol u hazratlar oldida bu masala to'liq kontekst bilan taqdim etilmagandir deb o'ylab, birontasiga bu kitob Abu Davudni Hazrat Masih Maud alayhissalom oldiga olib borib, Hazrat Imom Hasan to'g'risidagi rivoyatni ko'rsating dedilar. Hazrat Muslih Maud deydilar, kitobni Hazrat Masih Maud alayhissalom oldiga olib borayotgan kishi yo'lda men bilan uchrashdi. Kitobni qo'ltig'iga bosib, nihoyatda zavq shavq bilan ketayotgan edi. Men nima bo'ldi deb so'raganimda Hazrat Mavlaviy sohib bu rivoyatni Hazrat Masih Maud alayhissalomga ko'rsatish uchun yubordi. Hazrat Muslih Maud deydilar, uning zavq shavqini ko'rib, javob shavqida so'raganim joyda kutib turdim. Ozgina vaqt o'tgach u qaytib keldi. Hazrat Muslih Maud deydilar, men uning ketayotganida juda xursand ekanligini va qaytib kelayotganda boshini quyi solib kelganini ko'rib, undan nima bo'ldi deb so'radim. U dediki, Hazrat Masih Maud alayhisolatu vassalam Mavlaviy sohibdan borib so'ringlar, bu barcha ayollar bir vaqtning o'zida bo'lganligi qayerda yozilgan deb marhamat qildilar. So'ngra 4 tadan ko'p ayol olib bo'lmaydi degan masala yakunlandi. 4 ta olishda ham eng katta shart taqvodir. Imom ovoziga labbay deb aytish haqida Hazrat Muslih Maud deydilar, imomning ovozi muqobilasida odamlarning ovozi hech qiymatga ega emas. Alloh taolaning payg'ambarining chaqirig'i sizlar quloqlaringizga yetganda darrov labbay deb aytish sizlarga farzdir va unga amal qilishga yuguringlar. Bunda sizlarning rivojlanishingiz siri nihondir. Inson agarda namoz o'qiyotgan bo'lsa ham uni buzib Alloh taolo payg'ambarining ovoziga javob qaytarish unga farzdir.
Hazrat Muslih Maud deydilar, Alloh taolaning fazl marhamati bilan bizda shunday misollar ham uchraydi. Birinchi xalifa radhiyallohu anhu bir marta xuddi shunday qildilar. Hazrat Masih Maud alayhissalatu vassalam chaqirganlarida darrov namozni buzib, u alayhissalom huzurida hozir bo'ldilar. G'oliban Mir Mahdi Husayn va Abdullah Sonuri sahib ham shunday qilganlar. Bu ikkalasi alohida vaqtlarda shunday qilganlar. Ba'zi kishilar bu narsaga e'tiroz bildirganlarida Hazrat Masih Maud alayhissalom bu oyatni o'qidilar. La tajalu duar rasul baynakum ka duai bazikum baza. Qad ya'lamullahu allazina yatasallaluna minkum liwazan falyahzarillazina yukhalifuna an amri an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. An-Nur 64-oyat. Ya'ni payg'ambarlarning sizlarni chaqirishini oralaringizda o'zaro bir-birlaringizni chaqirganingizdek deb bilmanglar. Alloh albatta oralaringizdagi sezdirmay sekin qochib ketadigan kimsalarni yaxshi biladi. Bas uning buyruqlariga qarshi chiqadiganlar boshlariga bironta kulfat tushib qolishidan yo og'riqli azob o'zlariga yetishidan qo'rqsinlar. Yana boshqa joyda shunday deb marhamat qilingan. Ya ayyuhallazina amanu stajibu lillahi va lirrasuli iza da'akum lima yuhyikum. Al-Anfal surasi 25-oyat. Ey iymon keltirganlar, Alloh va payg'ambar sizlarni chaqirganida unga javob qilinglar, toki u sizlarni tiriltirsin. Baribir payg'ambar chaqirig'iga labbay deb aytish shartdir. Balki iymon bilgi alomatlaridan juda katta alomatdir. Xudojo'y bandalarning shunday qilganliklari umuman joiz edi. Asl maqsad muddao namoz yoki boshqa biron solih amal emas. Payg'ambar borligida qolaversa doimo ham haqiqiy maqsad muddao Allohga yetishlik va uning aytganini tan olishlikdir. Hazrat Masih Maud alayhissalom sahobalarida shunga misol topiladi. Shuningdek payg'ambar sallallohu alayhi vasallam sahobalarida ham uchraydi. Hazrat Muslih Maud bir juda ham muhim narsaga ishora qilgan. U doimo muhim deb sanalgan va hozir ham muhim deb sanaladi. U roziyallohu ta'ala anhu deydilar, mo'min kishi rag'batlantirilishni kutmaydi. Aks holda unga bir ishora ham kifoya qiladi. Ular ishorani tushunib turib, shunday jo'shqinlik bilan ishlaydilarki, ularning devona ekinligiga shubha paydo bo'ladi. Shuning uchun dunyoda bo'lgan barcha komil mo'minlarni odamlar devona deb aytganlar. U roziyallohu anhu deydilar, Mavlovi Yar Muhammad sohib men ustozim bo'ladilar. Alloh ularni mag'firat qilsin. U kishi Hazrat Masih Maud alayhissalomning sahobasi edi. Ularning miyasida shunday bir kamchilik bor ediki, u Hazrat Masih Maud alayhissalomni mahbub va o'zini oshiq deb tushunardi. Shu ishq natijasida u Hazrat Masih Maud alayhissalom meni va'da qilingan bola va Muslih Maud deb qabul qilganlar. Hazrat Masih Maud alayhissalomga bo'lgan muhabbat natijasida u o'zini Maud bola va Muslih Maud deb tushunardi. Hazrat Masih Maud alayhissalomning shunday odati bor ediki, gapirayotganlarida qo'llarini o'z sonlari tomonga birovni chaqirayotgandek olib kelardilar. Bir marotaba Hazrat Masih Maud alayhissalom jo'shqinlanib bir narsa aytayotgan edilar. Mavlovi Yar Muhammad sohib saqirib turib, Hazrat Masih Maud alayhissalom yonlarida o'tirib oldilar. Keyinchalik birov undan bu nima qildingiz deb so'raganda u Hazrat Masih Maud alayhissalom ishora qilgan edi va bu ishora siz keling deb men tomoniga edi deb aytdilar. Shuning uchun men saqirib oldiga keldim. Bu devonaligi edi, ammo ayrim turdagi devonalik ham yaxshi bo'ladi. Oxir uning shu devonaligi gina qudratga bormay muhabbat tomon bordi. Demak, muhabbat devonasi tegishli bo'lmagan ishorani ham o'zi uchun ishora deb tushunadi. Unga
qilinmagan ishorani ham o'ziga ishora deb hisoblaydi. U roziyallohu anhu jamoatga nasihat qilib deydilar, Xudo taolo bilan muhabbat da'vosi qiladigan qavm o'ziga qilingan to'g'ri ishora nimaga tushunmaydi? Nima jamoatimiz devonalarining muhabbati Mavlaviy Yar Muhammadchar emasmi? Hazrat Masih Maud alayhissalom qo'llarini o'z sonlariga sekingina urganlarida u meni chaqirmoqdadir deb tushundi. Ammo shu yerda Alloh taolo juda ochiq oydin ahkomlar bermoqda. Shuningdek uning Masihi Maud ahkomlar bermoqda. Odamlar ularga e'tibor bermaydilar. Demak, bunga e'tibor berishimiz kerak. Biz Alloh taolaning ahkomlari va ishoralarini qay darajagacha tushunamiz deb o'zimizni hisob-kitob qilishimiz kerak. Har bir ishni Alloh taolaning roziligi uchun va uning ahkomlari ustidan yurib qilinglar. Alloh taolaning ahkomlariga binoan bo'lishi kerak. Odamlarni xursand qilish uchun ish qilmaslik kerak. U roziyallohu anhu deydilar, Mavlaviy G'ulom Ali sohib ashaddiy vahobiy bo'lgan. Vahobiylarning Hindistonda juma namozi bo'la oladi degan fatvolari bor edi. Biroq Hanafiylar nazdida Hindistonda juma namozi joiz emas edi. U davrda juda g'alati masalalar bor edi. Ular podshoh musulmon bo'lishi kerak. Juma namoziga imom, qozi va juma o'qilayotgan joy shahar bo'lsa, unda juma namozini o'qisa bo'ladi. Shuning uchun Hindistonda musulmon podshoh va qozi bo'lmaganligi uchun ular juma namozini o'qish joiz emas deb tushunardilar. Ana shu masala tug'ilgan edi. Sababi Qur'oni Karimda ular sizlar jumaga chaqirilganlaringizda barcha ishlarni tashlab jumaga boringlar. Shuning uchun ularning qalbi taskin topmasdi. Bir tomondan ular juma o'qishni xohlardi va ikkinchi tomondan Hanafiy mullalar bizga qarshi fatvo berib qo'ymasan deb qo'rqardi. Shu qiyinchilik sababli ularning usuli shu ediki, juma kuni qishloqda birinchi juma o'qirdilar, so'ng peshin namozini o'qib olardilar. Ular agar juma namozi to'g'risidagi masala to'g'ri bo'lsa, unda ham agar peshin namozi masalasi to'g'ri bo'lsa, unda ham biz saqlanib qoldik deb o'ylardilar. Shuning uchun ular peshin namoziga ehtiyotiy namoz deb nom qo'ygan edilar. Ular agar Alloh taolo juma namozini rad etib qo'ysa, biz peshin namozini u oldiga taqdim etib qo'yamiz deb o'ylardilar. Va agarda peshin namozini rad etsa, biz juma namozini taqdim etib qo'yamiz deb o'ylardilar. Va kimda kim ehtiyotiy namozini o'qimasa, u vahobiy hisoblanardi. Hazrat Masih Maud alayhisolatu vassalam aytardilar, bir marta biz Mavlaviy G'ulom Ali bilan Gurdaspurga bordik. Yo'lda juma vaqti bo'lib qoldi. Biz namoz o'qish uchun bir masjidga bordik. U kishining ish harakatlari vahobiylarga o'xshardi. Sababi vahobiylar hadislar bo'yicha amal qilishni o'zlariga shart deb bilardilar. Ularning aqidasi shuki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam sunnatiga amal qilish najot uchun zarurdir. Demak, Hazrat Masih Maud alayhisolatu vassalam ham Mavlaviy G'ulom Ali sohib bilan birga bordilar va juma namozini o'qidilar. Mavlaviy G'ulom Ali sohib juma namozini o'qib olgach 4 rakat peshin namozini ham o'qidilar. Hazrat Muslih Maud radhiyallohu anhu deydilar, Hazrat Masih Maud alayhisolatu vassalam, Mavlaviy sohib bu jumadan keyin 4 rakat qanaqa deb so'radim dedilar. Ular bular ehtiyotlidir. Unda men Mavlaviy sohib, siz vahobiysiz-ku va aqida bo'yicha bunga qarshisiz. Unda ehtiyotlining ma'nosi nima? Ular bu ehtiyotli Alloh taolo huzurida juma namozimiz qabul bo'lishi yoki peshin degan ma'noda emas deb aytdilar. Balki bu odamlar qarshilik qilmasan degan ma'nodadir. Odamlardan qo'rqib kishi Mavlaviy G'ulom Ali sohibdek ham qilib oladilar. Ular o'z ichidan juma namoz o'qidim deb suyundilar va ikkinchi tomondan odamlarni xursand qilish uchun
4 rakat peshin ham o'qib oldilar. Hazrat Masihi Maud alayhissalatu vassalamga bir marta birov bizning jamoatimizni ko'p kishilari soqollarini oldirib qo'yadilar deb aytdilar. Unda Hazrat Masihi Maud alayhissalatu vassalam haqiqiy narsa ilohiy muhabbatdir. Bu kishilarning qalbida ilohiy muhabbat paydo bo'lganda bular o'z-o'zidan bizga taqlid qilishadi deb marhamat qildilar. Alloh taolo bizga kuch-quvvat bersinki, biz haqiqiy tarzda Hazrat Masihi Maud alayhissalatu vassalam so'zlarini tushunadigan bo'lsak, haqiqiy ilohiy muhabbat bizda paydo bo'lsin va bizning har bir ish harakatimiz Alloh taolaning buyruqlariga binoan bo'lsin. Amin. Namozlardan keyin bir g'oyib janoza namozini ham o'qitaman. Bu suriyalik Abdun Nurnikidir. U 1989-yil tug'ilgan. U yerdagi hukumat uni ushlagan shekilli to'liq ma'lumotlar yozilmagan. Menda bor ma'lumotlar bo'yicha u universitetdan business management diplomini olgan. 31-dekabr 2013-yili hukumat agentlari uni qamoqqa olgan. Bunga sababi shu ediki, birov uning sotkasini olib qo'zg'olonchilarga telefon qilgan. Bu Suriyadagi chirchatoqning ibtidoiy kunlar bo'lgan. U paytda birovga vaqtinchalik telefon berishi e'tirozga loyiq narsa emas edi. Nima bo'lsa ham birov uning sotkasini olib sheriklari bilan pul oldi berdi to'g'risida gaplashdi. Hukumat organlari telefon ovozini yozib olib, ular ushlab oldilar. Tadqiqot natijasida uning telefonidan qo'zg'olonchilarga zavanoq bo'lganligi va ular bilan aloqasi borligi isbotlandi. Shu bois uni ushlagandan so'ng shahid qildilar. Doktorlarning bayonoti bo'yicha marhum ushlangach 3-kuni boshiga qattiq jarohat yetganligi natijasida vafot etgan. Hukumat politsiyasi juda ham yomon qiynoqqa soladi. Hukumat organlarining ahvoli ham qo'zg'olonchilar kabidir. Har holda uning vafoti to'g'risidagi xabar uydagilarga 22 fevral 2013-kuni yetib keldi. Inna lillahi va inna ilayhi rajiun. Bu kishi eski Ahmadiy Salim Al-Jobi sohibning nevarasi bo'ladi. Salim sahib Muslih Maud radhiyallohu anhu davrida Rabbohga ham borganlar, urdu tilini ham yaxshi bilardi. Marhum tanish bilishlar orasida yaxshi axloqli, yuvosh, yumshoq tabiatli va ochiq ko'ngil deb mashhur edi. Sog'lom va kuchli jismga ega edi. Singlisi Hibatur Rahman Jobi shunday deb aytib beradi. Ukimning tug'ilishidan oldin onim o'z tushida o'g'li bo'lganini ko'rdi va unga siz nurni tug'dirdingiz deb aytildi. So'ngra 4-xalifa rahmatli tomonidan Abdun Nur deb nom qo'yilgan. U men ukam juda ham itoatkor va qobil edi. Barchasi uning liyoqati va zohonatini maqtar edi deb aytadi. Men bilan oxirgi marta gaplashib, agarda men haqiqiy Ahmadiy bo'lsam, boshqalarni af qilishlikni o'rganishim kerak dedi. Har holda Alloh taolo uning darajalarini yuksaltirsin. Uning onasi, aka-ukalari, opa-singlisi va bobosiga sabr ato etsin. Suriyaning vaziyati to'g'risida ham duo qilish kerak. U yerda hukumat zulmi natijasida qo'zg'olonchilar paydo bo'lib, hozir ikkalasi ham o'z zulmlarida haddan oshgan. 3-guruh Doishdir. Ular islom nomi bilan zulm va vahshiylikning yangi misollarini qoyim qilmoqda. U yerda yashaydigan barcha obro'li kishilar, ular hukumat tomonidan ham himoyada emaslar. Hukumat ham zolim bo'lib, hukumatga qarshi guruh ham shuncha zolim va islom nomi bilan hukumat qilishga da'vodorlar ham zolimdirlar. Demak, yuvosh kishilar va hech bir guruhga qo'shilmagan ahmadiylar bularning o'rtalarida janchilmoqdalar.
alloh taolo rahm qilsin, bu mamlakatga rahm qilsin, bu mamlakatni zolimlardan tezda qutqarsin. Amin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر